Olislarda cho'l qo'ynida ko'rindi bir chiroq. Ko'rindi-yu bilinmaydi yaqinmi yoki yiroq. Ul chiroq sohibiga mehmon kerakmi biroq? Olislarda cho'l qo'ynida ko'rindi bir chiroq. Guras-guras qamchi bosdim. Chiroq sari ot qo'ydim. Uchib borar jonivorim, yo'l notekis yo'l o'ydim. Tanholikdan, tun vaslidan, bu onda obdon to'ydim. Guras-guras qamchi bosdim. Chiroq sari ot qo'ydim. Yakka o'tov turmush borsam, men musofir joy talab. Eshik qoqsam bir qiz qo'rqib ovoz qildi yangalar. Yanga chiqdi tun qo'ynidan, "Hoy qiz" deya. Nima gap? Yakka o'ta o'tirmish borsam, men musofir joy talab dovdirayman, ul yangaga adashdim deb aytaman. Joy bersangiz, shu kech tunab sahar chog'i qaytaman. Dovdirayman, ul yangaga adashdim deb aytaman. Akan ketgan deydi yanga. Bobo toqqa qo'yiga joy beraman, shumlik qilsang chizim solgin bo'yningga. Joy beradi. Yanga yotar qizni olib qo'yniga. Akan ketgan deydi yanga bobo toqqa qo'yiga. O'ktam yanga xurrak otar. Tun jim, men jim, oy qiz jim. Tushdi ko'zim ilinganda oh bo'ynimga qo'sh chizim. Jon xalqimda shivirlayman. Hoy sen kim, kim? Ul barno qiz aytadi, senla ketaman bo'ldi jim, jim. Guras guras ot qo'yaman. Orqamda yor suqsurday. Ortdan qarg'ish eshitilar. Juvanmarg o'l adashmay. Og'aynilar bir adashib, men shunday qildim uy joy. Endi ko'rsa u yanga der. Yuribsanmi? Adashmay. Shafoat sizga. Tabriklayman Sanjar aka. An'anaga aylansin 1-2 dekabr har yili Shodiyevlarning konserti. Rahmat. Qutlug'da bo'lsin.